Xo'sh, assalomu alaykum gruppamiz a'zolari. Navbatdagi drelkamiz tayyor bo'ldi. Namanganga mana nomerlari. 3 ta setkasi. Buni kepak qilib beradi. Buni yormaga, bu xashakka. Bu universal drabilka, ho'l, quruq, donli mahsulotlar hammasini chiqaraveradi. Hozirgi kunda buni narxi 2 million 400 ming so'm. Dastavkasi viloyat markazlarigacha bepul. O'sha xavfsiz, mana mahaviysiz bu, o'zi tortib olib kirib ketadigan variantidan. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Adresimiz Qo'qon shaharda. Hozir Namanganga chiqarib yuboryapmiz. Universal, ho'l, quruq, donli mahsulotlar hammasini chiqaradi. Hozir mana rebrasiyasini ham ko'ramiz. Xudo xolasa silliq aynalyapti. Xavfsiz, o'zi tortib olib kirib ketaveradi. Qo'lingiz bilan buni qilib itarmaysiz. Pichog'i kombaynni segment degan pichog'idan qo'yilgan.